Man hozir ijro qilib beradigan she'rlarni 5-6 yil oldin yodlaganman. Haliyam esimda turgan ekan. O'qib bermoqchiman. Marhamat, eshitamiz. Ishqiy qissalarning barchasi ro'yo. Menimcha, sevgi deb hech kim o'lmagan. Ammo yaralgandan beri bu dunyo seni sog'inishdek azob bo'lmagan. Soxta maddohlikning bari behuda. Hammayam g'amingni ko'rmaydi baham. Qoshlaring chimirib qaraganingda yoqimli peshonang tirishig'i ham. Qanchalar qadrdon bu yangi nigoh, ko'rdimmi qalbimga mehr to'ladi. Ismingni xotirdan chiqarish gunoh. Hatto suratingni sevsa bo'ladi.